tili. Bu mening tilim turk, o'zbekchasi turonlar tili. Tog'larni egirib, erkin yashagan buronlar tili. Bu mening tilim, mening hujjatim faxri konidir. Boburlar tili, shoirlar tili, divonlar tili. Qutadg'u yaratgan Yusufi xos hojablardek. Lug'atil turki sohibi Mahmud Kosh shohonlar tili. Xor bo'lmagaysiz, izzatin qiling bu tilni ulus. Negaki bu til Sumrlar tili, Kushonlar tili. Bizga shon bergan, bizga jon bergan, bizga iftixor. Navoiy so'zin chiroyantirilgan insonlar tili. Tamaddunlarni qo'zg'alontirgan yer yuzi butun. Hamda sharq tili, hamda g'arb tili, Eronlar tili. Bizga kon bergan, bizga non bergan, bizga borlik shu. To'mores tili, Xorazm tili, zamonlar tili. G'aznalik Mahmud qilmadi xizmat. Bizlar uchun bu Shahnoma ibrat. Bu odam tili, bu otam tili, sevgilim tili. Behishdan chiqib yerlashib qolgan g'ulmonlar tili. Bu kimning tili?